شدتمسن؟ لا بیشتر من شدتم شدتم. نیکی یه نقل قاب سیش لواستن. در رو کل لرینگ قاب قاب کیوا. نیچه مرتی گه پرش کلی سنگی. آخر یاش بالا مسن کو. خب خازر. ارتی گه قان تابشرم. چای چی مستن کی؟ آها. لیکن بلاس ما اشکی تابشرش تا اول دم قان تابشر گندم. آنالیزارم یهش چکت. داخلی لری اسکی. ارتگه یعنی باشقتن قان تابشرب قان تحلیلرنی کورشونز گیری هر 6 آیده اوتلی شونه ایسیدن چخاریم خب بولده خب قلقابسیز ایشلنم آها خب السلام عليكم. السلام. رحمت. خدا بخشتم. رحمت. عزیز یحسن سس. کلی اپا. میشتم. زهران آنها سبولم. خوش. قزم. سینم. یعنی قزم صاحب بساق. من آل دنگه کسرلی که حقه دیگه تخلیم لر. عزیز کوری بلیب کیم اشکا قبل قیست. دوره. این دیگه خیردم کلیگ. بو بلا قیادن یختی که من شوی قیرام. Endi nima qilamiz? Shuning uchun oldingizga maslahatga kelgandim. Opa, namuncha voqiba qilasiz. Bu faqatgina gepatit B kasalligi, OIDS kasalligi emas. Buni yaxshilab davolansa, yaxshi parvarish qilinsa, hammasi asoratsiz o'tib ketadi. O'tib ketadi, o'tib ketadi. Voqiba qilmang, voqibaga o'rin yo'q, opa. To'g'ri endi dori darmonlar sal qimmatroq. Nima yap qilasiz? Farzandingiz davolanishga operatsiya davolatasiz qizingizni, to'g'rimi? Ha, aytgancha bir oy ichida qizingiz shifokori yoki xirurgik amaliyot qildirmaganmi? Yo'q, borganmas. Tish doktoriga ham borgan yo'q, xirurgik amaliyotga ham borganmas. O'zi qizim hozir 19 yoshga kirgan bo'lsa, sening hali biron marta doktorga uchragan emas. Nazorat ham qilib turmagansizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Voyaga yetgan qiz, hozir siz onasiz, siz bunga mas'ulsiz. Nazorat qilib turish kerak edi farzandingizni. Nimaga bormagansizlar? Bitta hozir hamma ayb o'zingizda. Ancha. Sina. Qizim, 10 kundan keyin to'yi bo'ladi. Nima maslahat berasiz? 10 kundan keyin qizimni to'yi deysiz-u, bolani kasalmand ahvolda turmushga bermoqchimisiz? Buni ilojisi yo'q. Keling, yaxshisi nima qilamiz? Siz hozir to'yni to'xtatganingiz ma'qul. Yoki qudalaringiz bilan gaplashing. 1,5-2 oydan keyin to'yni qilaverasiz. Chunki qizingiz davolanishi shart, opa. Ertaga nogiron nabira sizga kerakmi? Yo'q, ularga kerakmi? Bu haqda o'ylab ko'rmadingizmi kecha? Rahmat. Xo'p. Men albatta gaplashaman. Gaplashing, maslahat qilaman. Maslahatlashing. Maslahatlashing. Yozildi. Xo'sh guruchim, non. Non. Onasi. Onasi. Ha, dadasi. Bu yoqqa qarang. Ha, nimaga? Ha, nonni nechta yozing? Mana. Hamma ro'yxatlarni qilib chiqyapman. Nechta non olishimiz kerak bo'ladi? Menga qarang. Shu sarf xarajatlaringizni to'xtatib turing. To'yni to'xtatib turing. Yo'q. Tushunmadim. Boshqa ish chiqib qoldi. Nima ish chiqib qoldi yana? Dadasi. Tinchlikmi? Qizimiz kasal ekan.
kasal. Bilmayman u chi doktordan o'tadimi u temirlardan, doktorlar temiridan o'tganmi bilmayman, aqlim yetmayapti. Haliga sarx kasallarni B guruhpasi bo'ladi-yu, qonda bo'lar ekan. Endi bunisi bormidi? Qattan yuqtiribdi uni. Bilmasam, bir yerim og'ridi degan bo'lmasa, hech qayeri og'rigan emas. Bilmayman. To'yi to'xtatamizmi, dadasi? Qanaqa qilib to'xtatasan? Hamma odamlar aytib qo'yilgan bo'lsa, quda tomon ham to'yni dodamiz ko'rib qolsin-da, ular tezlatishdi. Mazasi bo'lmay turgan bo'lsa. Onasi. Endi to'yni to'xtatib bo'lmaydi. Buyo tavakkal. Qizingni uzatib yuboramiz. Uzatib yuboramiz. Qudalar ham bunday tushungan bamani odamlarga o'xshayapti. Kuyovini topish tutishi ham yaxshi. Davolatar axir. Qanaqa qilib to'xtatib bo'ladi to'yni hozir? Menga qarang, doktori bilan gaplashib keldim hozir shu topda. Dorilari ham palon-palon pul bo'larkan, qimmat ekan. Ertaga yangi borgan kelin, qaynana, qaynatasiga, turmush o'rtog'iga menga palondaqa dori kerak desa, nima degan odam bo'ladi shu yerda? Yaxshi ko'rinadimi, o'zingiz o'ylang. A, dori so'rasa, yangi borgan kelin yaxshi ko'rinmaydi-yu. Shoshma, shoshma onasi. Xo'sh. Xo'p, dorini men o'zim olib beraman dorilarni. Hammasini, xo'pmi? Keyin sen hech kimga uningni chiqarma. Bitta farzandli bo'lguncha dorilarni o'zimiz yetkazib berib turamiz. U yo xudo poshsho. Ha? Farzandli bo'lgandan keyin xudolaring bilan maslahatlashib, kuyov bilan maslahatlashib, u yog'i bir birgalashib davolatib bir yo'lini toparmiz axir. Birgalashib kasallik yengarmiz. Yaxshi bo'lib ketarmikan. Endi onasi bu gepatit deganicha unaqa xavfli kasal emas, u davolasa bo'ladi-ku. Mana yaqinda televizorda ko'rdim. Ha. Bir yigit, bir oyog'i, bir qo'li yo'q qizga uylanib, qo'lida ko'tarib yuribdi. Kalyaskada yuradigan qizni. Qiziqsiz, ha, u televizorda, hayotda bu qiyin, hayotda bunaqa bo'lishi. Onasi, bu xudoning ishi. Bir sinov. Tavakkal qilamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Ishqilib, qiynalib qolmaymizmikin? Qani vaqti keldi do'stlar, o'ynang endi, kelin farishtadek nur sochib keldi. Assalomu alaykum onjon. Va alaykum assalom. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Xo'sha qaraylar iloyim. Yaxshi damodingiz bor onjon. Rahmat, rahmat. Yaxshi turdingizmi? Rahmat. Zahroxon, labi onjon, oyizlarga tayinlar. Bugun kechki payt albatta tug'ilgan kunimga kelsinlar. Xo'p, aytaman oyijon, albatta keladilar. Yaxshi. Bugun hamma qudalarim kelishadi. Bir mazza qilib o'tiraylik. Xudo xolasi oyijon. Choyda oling. Rahmat. Zahroxon, labi oyijon, Somsan tagiga qaradingizmi? Tag'in kuyib ketmasin. Voy. Hozir oyijon. O'zi choy ichmaydi. Hozir bir daqiqa. Yaxshi. Yugur. Hozir. Choyingni ich. Chiqsa, nima ko'rasan? Bu yana uyda ayollar yig'lar ekan-da.
Rasa yig'lamiz, mazza qilib o'tiramiz. Xudo xolasa. Ha, hozir oyijon, bir ishim bor edi, hozir kelib qoldim. Ha, o'tirmaysanmi? Hozir choydan ich. Ichaman. Opa, yoshlari. Alo. Labbay. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Odam yaxshimilar? Ha, rahmat, yaxshi. Oyijon, tinchlikmi bolam? Nima gap? Bugun kechga qolmay keling-a. Ha. Ha, ha. Ha, menga qaragin bolam. A yaqinda o'zi kuyovni tug'ilgan kuniga bordi-ku. Jon qizim, namuncha bu oying har haftada yig'in qilishni yaxshi ko'rar ekan-a. Yo'q, uyda hech narsa qolmadi. Hech narsa yo'q. Nima qilaman endi? Tushunib turibman, oyijon. Jon, oyijon, bir amallang. O'zi shundoq ham har ikkita gapni birida menga kimlar qizini bermasdi. Kazo-kazolar bilan quda bo'lgan bo'lardim. Hozir ham kimni eshigiga qiz so'rab borsam, shundoqqina beradi deb jon xonimga qo'ymayapti. Jon jonimdan o'tib ketdi. Jon, oyijon, bir amallang. Ha, bo'pti, mayli bolam. Ha, amallarman. Xo'p, rahmat oyijon. Kutaman. Kechga qolmay keling, a? Bo'pti, xo'p. Mayli. Xudajon. Xudajon. Voy. Assalomu alaykum. Xudajon. Assalomu alaykum. Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshi bo'lsiz. Tabriklayman. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat. Sizga arzimas sovg'am. Daryodan o'zim olib kelganman. Xo'sh. Voy. Menga mi? Sizga. Voy. Uncha chiroyli bo'lmasa bu. Hozir. Voy, qarang. To'g'ri keldi. Rahmat sizga, Xudajon, rahmat. Marhamat, ichkariga kiring, marhamat. O'zim o'rniga keting. Jeravan. Ah, Xudajon. Ya. Osif. Voy, bormisizlar? Oy. Oy, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bozorda eng arzon ko'rpasi. Tavba qildim. Shunda toparman, tutarman, o'g'limni qizingizga berib qo'yibman-u, shu bitta ko'rpaga ravo ko'rdingizmi? Siz undan juda ham oliylarga munosibsiz, yana Xudo xolasa yuzga kirasiz. Keyingi yili o'zim yaxshi niyatlarim bor. Xudo xolasa oltin brilliant uzukmi, oltin zanjirlarmi bo'yingizga tikib qo'yishmang. Rahmat. Qani ichkariga o'ting, ichkariga. Rahmat. Zahro, choyga qaring. Hozir oyijon, hozir. Mamini olib qo'ying. Ko'rpa olib ketdi. Savil.
o'qidingga havasim keladi-da. Juda ham zo'rlar. Nima? O'g'lingga Captiva sovg'a qildimi? Ha? Yo'q. O'zingga kir mashina olib keldimi? Juda ham zo'r bo'pti-da. Rasa havasim keladi-da. Shu qudingga baraka topsinlar. Rasa omadlisan-da. Mani bo'lsa peshonam shur. To'xtab tur. Ikkinchi liniyadan o'g'lim qo'ng'iroq qilyapti. Ha, keyin gaplashamiz. O'zim senga telefon qilaman, bo'pti. Voy alo. Ha, bolam. O'zingmisan? Yotibman. Nimaga ovozingiz bunaqa deysanmi? Davleniyam oshibdi. Ha, bitta o'zim yotibman. Birontasi choyam olib kelmaydi. Qo'y bolam, o'zim iplayman. Zahroma. Shu uyga kirib ketgandan beri hali chiqqani yo'q. Qo'y bolam, urushma. U ham odam, uni ustiga homilador. Unga ham qiyin bolam. Hech ham buni urushmagin, jon bolam. Seni joning unga achimasa, mana meni jonim achiydi kelinimga bolam. Hech xavotir olmagin. O'zim hammasini eplayman. Xo'p. Xo'p bolam. Xavotir olma mendan. Xo'p, xo'p. Xo'p bolam. Ey bolam, shishma guray. Siz? Oye. Oye, o'zi qon bosimingiz oshgan bo'lsa, sizdan boshqa odam yo'qmi kafelartgani? Endi nima qilay bolam? Keliniga ham og'ir. Zahro! Zahro! Sen nima qilib o'tiribsan ichkarida? Oyimni qon bosimlari ko'ta. Oye, qon bosimlari ko'tarilgan bo'lsa nimaga qarashmayapsan? Yotib oldingmi yana yalpayib? Nima yotib olar ekanman? Oyog'imni tozalayapman, ko'rmayapsizmi? Ichkariga choyam damlab qo'yganman. Namcha baqiras. Bolam, qo'y. Kelinimni hadib urishmagin. Kelinga ham oson emas. Axir ikki qat bo'lsa, kelin, bora, ishingizni qilavering. O'zim bo'lib kelib ketasiz. Bora, bora, ishingizni qilavering, qilavering. Hadib urishmagin kelinni. Sen xavotir olmagin. Dadangga yetib qo'ydim. Hozir qaytishlarida aptekadan dori olib keladilar. Sen ishdan qolmagin, bor ishingga. Bor o'z. Qo'ying bo'ldi, o'zi qiladi. Bo'ldi, kiring, damingizni oling, oyi. Damingizni oling, kirib. Menga qara. Shunaqa artis bo'ladimi? Hozirgina o'rtoqlar bilan telefonda gaplashib turib, o'g'illarini ko'rishlari bilan kasalmand bo'lib oldilar. Tushunmadim. Yoki menga shunaqa tuyuldimikan? Yo'q, soppa-sog' edilar-ku.
o'zi bu odamlarning nechta qiyofasi bor. Eh. Lekin oyim aytganlaridek, oilada suv kelsa simirib, tosh kelsa kemirib yashash kerak. Baxtga erishish, baxtli bo'lish oson emas. Barcha qiyinchiliklarni yengib o'taman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa bo'lam. Kurashaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kasalmand ekan. Bizdan berkitib yurgan ekan. Na onasi, na o'zi bir og'iz gapirishmabdi-ya, pismoq. Ya oyi, nimaga vahima qilaverasiz? To'g'ri. Ha, o'qi. Mana. Mana bu tahlillarni o'qi. Gepatit B deb yozilgan ekan. Bu degani yuqumli kasallik degani. Senga ham yuqadi. Tug'iladigan bo'lsam, demak, kasalmand tug'iladi. Bu degani bir umr ikkita invalidni boqib yashaysan degani. Voy, oyijonim, vahimani yinasiz, ha? Qo'ysiz, shu odamlar qanaqa og'ir kasalliklardan tuzalib ketyapti-ku? Bu nima? Gepatit. Mana bu yoshligimda sariq bo'lganman-ku, oyijon. To'g'ri, bola, sariq kasal bo'lgansan. Lekin gepatit B bo'lmagansan. Gepatit B degani bu jigar xasta degani, yuqumli kasallik degani. Hali butun oilamizga ham yuqishi mumkin. Bo'ldi. Endi hali qo'lidan ovqat ham yemayman. Yo'q. Bugundan boshlab qo'lidan ovqat ham yemayman. Menga ham yuqishi mumkin. Ko'zingni kattaroq och. Voy, oyijon. Nima qilsak qiyin-ku? Bugundan boshlab bir amallab xotinini uyiga jo'natvor. Shunaqa xavflimi, oyijon? Juda xavfli. Qanaqasiga u qonida 7 oylik bolasi bor-ku, yaqinda nima qilamiz endi? To'g'ri aytasan. Yaxshiyam tug'ilmasdan oldin bilib qo'yganimiz juda ham yaxshi bo'pti. Menga qarab bora. Xotiningga talog'ini ber. Bir amallab bugun uyiga jo'natvor bolam. Oyijon, men xotinimni yaxshi ko'raman. Jon bolam, nima bir umr kasalmand xotining bilan yashab o'tmoqchimisan? Bir umr bitta farzandli bo'lib o'tasanmi? Kim bunaqalarga boshqa tug'ish mumkin emas, xavfli. Bu juda o'ta xavfli. Bu gepatit B degani tushunyapsanmi? Bu haligi jigar ishlamaydi degani. Jigari xasta degani. Bolam, jon bolam, meni to'g'ri tushungin. Shu bugun xotiningni talog'ini berib yuborasan. Tushundingmi? Oy jon, o'zimdan o'zim kechdim, mana qishdim, nima deb javobini beraman, o'tmaydi u. Yo'q. Ha, o'tiraman. Yo'g'ini o'zim hal qilaman. Shunday qilamanki o'zi oyoq bilan bo'ydan chiqib ketadi. Qarab turasan. Shoshma. Zahro! Oye. Hoy Zahro!
Dunyojon. Menga qarang. Sizni uyingizga kirib olib, uxlashdan boshqa ish qiladiganingiz yo'qmi, a? Nimaga yotvordingiz? Ha bu uy ishlarini kim qiladi? Kim changni artadi, a? Kim polni yuvadi? Kim mabbi kelamlarni pilisos qiladi? Oyjoni sizga o'rgatgan ish qilishni, a? Oyjon, kechagina hamma yoni tozalab, changlarni ham artib, ko'rpachalarni yig'ishtirib qo'ygandim. Biroz belim og'riganiga yotay degandim. Har xil bahonalar qilmay menga. Onangiz umuman sizga ish qilishni o'rgatmagan ekan. Men buni pismiq desam, hali tili ham bir qarich gap qaytarishini ko'rmaysizmi, qara? Bizlab turishini. Men bularni past desam, shallaqi ham ekan. Bo'ldi. Bo'ldi. Zahro, men qo'y go'sh olib kelib qo'yganman. Kechga mantiq qiling, xo'pmi? Sizlarning ishingizga aralashmayman. Men qanaqa bulguraman? Shuncha ish bilan mantiq qilish ulgurmayman o'zingizga. Sizlarning ishingizga aralashmayman. O'zing bulgurasan, bilmayman qanaqa qilsang. Oy, men ketdim. Bo'pti, yaxshi bor bolam. Bo'pti. O'y keling. Anqaybasang ishingizni qiling. Agar iflamasangiz, to'rt tomoningiz qibla. Tur ishingni qil. Yurgildim. Uxlashdan boshqa ish qilmaydi bu. Yoqmayotgan bo'lsa uyingga jo'na. Ha, bolam? Zahro? Assalomu alaykum, oyijon. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tuzingmisizlar? Ha, rahmat, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, Avazjon yaxshimi, bolam? Rahmat, yaxshilar. O'sha siz ko'rpa olib kelgan kundan boshlab menga kun yo'q, oyijon. O'tirsam o'po, tursam so'poman. Rahmat, ular ham yaxshilar. Ulam oyijon orqalarga o'tib olganlar. Nima qilsam yoqmayman. Nuqul baqirganlari baqirgan. Nima deysiz endi? Xafa bo'lib ketdim. Yo'q, qayerda dam olaman. Hali mantiq qilaman. Hali chuvar egilari kelib qoladi bularni. Uyimga ham shuncha ish qilmagandim. Kir yurishni ayting oyijon, buxorim bilan. Ha, endi bolam, hayotda hamma narsa bo'ladi, jon qiz. Chidagi bolam, chida. Mayli endi. Ha, yo, dorilarimni qidirib qayerga qo'yganimni eslolmayapman. Ichyapman, bo'ladi. Voy. Demak, hamma gapni onamga yetkazamanda? Yo'q, demak, shu paytgacha shu uydagi hamma sirlarimizni oyizga gapirib, oqqizmay, tomizmay chaqa chaqirtirarkansiz-da. Oyijon, axir bu tuhmat emasmi? Qanaqa kelinsiz o'zi? Rasa pismiq ekansiz, a? Avaz, bolam, yaqqa kel. Tez kel, bolam, xotiningga qara. Qara, bolam, kel. Hozir o'z quloqlarim bilan eshitdim. Orasiga hamma uyimizdagi hamma sirlarni chaqib o'tiribdi. Men ham yomonladi, sen ham yomonladi. Siz tuzmayam, tuzmizga tuprarkansan-da, a? Yana basib. Thank you.
Aleyküm assalom. Ahvolni ko'rdingizmi? Jonsiyim. Ahvolda keldi qizingiz. Qizimga nima bo'ldi o'zi? Qizingiz qattiq kaltaklangan. Uni rosa do'pposlashgan. Ahvolni ko'rmayapsizmi? Ha, to'g'ri. Militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qilaman desam, qizingiz turib oldi. Yo'q deb. Siz bunga qanaqa qaraysiz? Menga qarang, jonsiyim. Militsiyalarga xabar berdi. Turmush buzilib ketmasin. Har bir oilada o'tadi-ku. Mana ko'rasiz, keyin bular yana yaxshi bo'lib ketishadi. Jonsiyim. Nimalar deyapsiz? Qizingiz 7 oylik homilasi bor. Qon ketyapti, tushunyapsizmi? Qon ketyapti. Unga gepatit tashxisi qo'yilgan. Unga avval ham aytgandim, yaxshilab parvarish qilish kerak edi deb. Siz shoshib kishi turmushga berib yubordingiz. Mana ahvoli. Bolangizga rahmingiz kelmaydimi? Qizingiz siqilaversa, doim tomon bo'ladi. Rahmim keladi, jon doktor. Rahmim keladi, qanday qilay? Qanaqangi qudalar bilan quda bo'lib qoldim, bilmayman. Ularga bola ham kerak emas. Ularga inson ham kerak emas. Kelin ham kerak emas, ularga qul kerak ekan. Qayerdan bilay, qayerdan bilay? Qalbiram bilmayman, nima qilib qo'ydim. Shundan qizimmi? Ha, ko'rdim. Bilmayman, nima qilishga hayronman, boshim qotdi. O'zingiz bilasiz, ona. Unda qizingizni o'tga tashab qarab turavering. Shu ahvolda ketadigan bo'lsa, oxiri yaxshilikka olib kelmaydi. Siqilmay, Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi ortda qoladi. Ish qilib, homilasiga hech narsa qilmagan bo'lsa bo'ldi. Ilohim, ilohim, qudalaringizga hisob bersin. Sog'ayib, tuzalib ketdinglar. Rahmat. Olmay turib yetim bo'lib qolgan bolaman. Nahotki shunchalar peshonamiz sho'r bo'lsa. Nahotki hech kimga keragimiz bo'lmasa. Bolam. Zahroxon? Zahroxon bolam. Haligi qudalar kelishmadimi? Avazjonchi, qo'ng'iroq qilmadimi bola? Oyi, har kuni shu savolni berasiz. Mana 2 oy bo'ldi. Haligacha darak yo'q ularni. Na qo'ng'iroq qilishadi, na kelib xabar olishadi, oyi. Nima uchun men bu yerda o'tiribman? Sipir desa sipirdim, art desa artdim. Pastda olib pastga soldi, chidadim, oyi. Gunohim uchun. Aybim. Aybim sariq kasal bo'lganimmi? Yoki qaynonamni orzu havasidek bo'lolmaganimiz, teng kelolmaganimizmi, oyi? Chunki bu dunyoda hamma narsa pul, molu dunyo, manfaat bilan o'lchanadi, oyi. Nimaga? Bolaginam. Boshida hammasini qudalarga aytishimiz kerak. Biz uni sir tutdik, bolam. Aytmadik. Mana o'zim kasalxonalarda ko'ryapman. Qaynanayam, qaynatayam. Kelinlariga qarashib, boshlariga qo'yishib, qandoq mehr berishayotganini. Lekin bilmadim men, hech narsaga tushunolmayapman. Nima gunoh qilganmiz? Nima ayb ish qildik? Qayerda xato qildik? Oyi, sarg'ish kasal bo'lish shunchalik yomon kasal degani emas-ku.
davolasa bo'ladi-ku. Nima? Meni baxtli bo'lishga haqqim yo'qmi, oyi? Bo'lamdi. Bor, bolam. Baxtli bo'lishga albatta haqqing bor, bolam. Lekin insonlar har xil ekan, bolam. O'zing aytgandek, ularga mol dunyo kerak. Inson kerak emas ekan. Nevara kerak emas ekan. Axir nevarani kutganlar qancha, bolam? Bir dunyo uyiga pulni jamlab qo'yib, oltin tillalarini qo'yib qo'yib, ham tirnog'iga zor bo'lgan insonlar qancha, bolam? Uning o'sha niyatiga yetolmay o'tib ketgan insonlar qancha, bolam? Voy, bilam. Ha, bolam? Voy, hozir, Fatirjon, bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi, oy qizim, meni oy qizim. Mana ko'rasan, Xudo xolasa, nevaram dunyoga keladi, bolam. Mana o'zlari kelishib, Xudo xolasa, yalinib, yolvorishib, sizlarni olib ketadi, bolam. Bola bu rishta, bolam, bu oilani bog'laydi. Jon qizim, o'zingni hushyor bo'l, xo'pmi, bolam? Hammasi yaxshi bo'ladi, hozir hay kim bor? Assalomu alaykum, Qudajon. Voy, eson-omonmisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Menga qarang. Bu telefon nomerimni kimdan oldingiz? Voy, suyunchilik bilan qo'ng'iroq qilyapman. Nevaralik bo'ldingiz, aynan-a, nevaralik bo'ldingiz. O'g'il. Voy, polvon tug'ildi, polvon tug'ildi. O'rgilib ketay. Muborak bo'lsin endi. Menga qarang. Ey, qanaqa odamsizlar o'zi, a? Kasalman qizingizni bizga o'tkazib, rosa xarajatga tushirdinglar. Endi unisi yetmaganday, bolasini ham bizga tiqishtiryapsizlarmi? Menga qarang. Bizni xonadonga umuman qo'ng'iroq qilmanglar boshqa. Ha? O'sha kasalman qizingiz ham, navarangiz ham o'zingizga silo. Ha, aytmoqchi. Ertaga Avazjon o'g'limni soppa-soq qizga uylantiryapmiz. Xudo xolisa, soppa-soq navaralarim bo'ladi. Ha. Ha. Aytmoqchi. O'g'limga qo'ng'iroq qilib ovorib o'tirmanglar. Umuman qo'ng'iroq qilmanglar, xo'pmi? Tushunarlimi? Shundoq bo'lsa. Sabr. Tagi past. Kuyovga qaraydi. Zora ular xursand bo'lib ketsa. Amin. Voy, sizga otalik muborak bo'lsin, bolam. Voy, o'g'illik bo'ldingiz, o'g'lim. Nima? O'g'illik bo'ldingiz? Ilohiy umr bilan bergan bo'lsin. Voy, bolajonim. Ha. Islomangina mana dunyoga kelmoqchi. Nima qilib o'g'illik bo'lgan bo'lsam? Voy, unaqa men, bolam. Unday edim, jon bolam. Mani xotinim ham, o'g'lim ham yo'q. Unaqa demay. Boshqa telefon qilmanglar. Nimaga?
Nimaga bo'lardi? Aldash kerak emas edi. Aldash kerak emas edi. Men ham onamni norozi qila olmayman-ku. Ne baraginam? Xuddi o'zingiz bo'lam, xuddi o'zingiz avasi. Menga boshqa telefon qilmanglar, xo'pmi? Yo'q, men o'g'lim ham xotirman, bo'ldi. Oy, xudoyim. Oy, bularga nima bo'lgan o'zi? Ey xudoyim. Bularga nima bo'lgan? Oy, parvardigor. Ey Allohim. Ey parvardigor, axir o'zing bergansan-ku shu ne'matni. Nimaga yetdi? Nevaraga nima yetim bo'lish kerak? O'shanda bizga ishora qilganmiding, xudoyim. U qizimni mana shu kasalligini bahona qilib to'yni to'xtatishga ishora qilganmiding, Alloh, nimaga biz bilmadik, nimaga biz bilmadik. Voy, bermasligim kerak ekan, to'yni to'xtatishim kerak ekan. Insonlarda qahr shunchalik qattiq bo'lib ketgan bo'lsa, nahotki bir arzimagan mol dunyoda farzanddan ketsa, xudo bergan nevaradan ketsa, axir o'zi bo'ladimi? Bir farzandni dunyoga kelsa, uni oq yuvib, oq tarab voyaga yetkazishi o'zi bo'ladimi? 19 yoshga kirgizish o'zi bo'ladimi? Bolam. Qara dadangni bir pasda o'ylanib olibdi. Peshonam bunchalik sho'r bo'lmasa bolam. O'zlariga o'xshagan kazo-kazolardan o'ylangandir-da. Yaxshiyam sen bo'lsa. Bo'lmasa qayoqqa borardim-a? Qani.
kirin. Familiyangiz? Toshpolatov. Tashxis qog'ozlaringiz bormi? Tashxisim yo'q. Tahlilim uzr so'rashim. Soppa-soq bo'la turib, boshqa bemorlarni vaqtini o'g'irlab, oldirgan navbatsiz kirishga uyalmaysizmi? Lekin seni yoniga kirish, bu yoqqa kelish oson bo'lmadi, Zahro. Bir oydan beri ishxonaning oldida kutib o'tiraman. Yonimdan beparvo o'tib ketasan. Loaqal bir marta qarab qo'ymaysan. Tanimaysan. Nima qilishim kerak, Zahro? 9 yil bo'pti-ya. 9 yil. Meni uydan haydab, oldingizga solib qo'yib chiqazganlaringiz esingizdami? Ha? Bolangizni loaqal qo'lingizga olmadingiz-ku. Bir marotaba ko'rishga bordingizmi? Xo'sh. Bemor tosh bo'ladi. Bizdan kechgan kim? Meni Xudo jazoladi, Zahro. Tavba qildim. 2 marta turmush qurdim. Farzand bo'lmadi. Men ham farzandli bo'lishni istayman. Iltimos, yarashingiz, Zahro. Iye. O'g'limni bir marta ko'rsat. Ismi nima? Bolangiz ilk tilini chiqazib, dadam qayerda deganda qanday yig'laganimni bilasizmi? Bog'chaga borishga, dadam olib borsinlar degandachi. Qayerda edingiz o'sha payt? Aliment to'lamaslik uchun eng kam ish haqqilik joyga ishga kirib oldingiz. Endi nima qilaylik? Bolangizga poyabzalga pul yetmay, ko'chada qarz qidirganimda qayerda edingiz? Maktabda bolalar yetimchi deb so'kkanimdachi. Endi kech. Endi bolamni sizga ko'rsatdim. Yaxshi bo'lgan kunlarimizda, oyoqqa turganimizda qaytib keldingizmi, a Toshpolatov? Shunaqami? Kechir, Zahro. Iltimos, kechir. Iltimos, yarashaylik. Iloji bor-ku axir, imkoni bor-ku, yarashaylik. Kim adashmaydi, kim? Kasalmand xotin. Kasalmand bola kimga kerak? Meni kasalmandga chiqazgan kim? To'g'ri, boshida ayb o'zimda edi. To'ydan oldin aytishim kerak edi hammasini, lekin kechirib bo'lmaydigan xato emas edi bu. Boringda onangizga aytdi. Uylantirsinlar, kazo-kazosidan olib bersinlar. Tushunarlimi? Yo'q. Onamga aytgandan endi foydasi yo'q. Onam kasal bo'lib to'shakka mixlanib qolganlar. Insult bo'lganlar, insult. Xudo jazoladi endi. Gaplari hech kimga o'tmayapti. Oldingidek emaslar. Qaytar dunyoga, Zahro. Qaytar dunyo. Sizni kelishingizni juda ham ko'p kutdim. Uchrashuvlarimizda xayolimdan o'tkazib qancha tayyorgarlik ko'rganimni bilasizmi? Qaytib kelasiz. Yarashib ketamiz. Meni ham bolamga ota kerak edi. Endi u kunlar o'tdi. Bolamiz katta bo'ldi. O'zim boqib katta qilyapman. Bilasizmi, bularning hammasiga vaqt, ish, o'qish davo bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, endi u Zahro yo'q. Balki bu kechirimingizni 9 yil avval aytganingizda o'sha kaltaklangan, o'sha kasalmand Zahro kechirgan bo'lardi. Lekin endi o'sha Zahro qiyofasida boshqa Zahro o'tiribdi. Chiqib ketishingiz mumkin. Sizni dardingizga boshqa doktor davo bo'ladi. Zahro uni qilmadi. Ketishingiz mumkin. Sizga fan doktori Zahro Toshpo'latova iltimos qiladi. Chiqib ketishingiz mumkin. Tushunarlimi? Tushunmadi shekilli. Hamshiradan chaqiraymi, chiqib ketasizmi?